Assalomu alaykum, Qan vlogs obunachilari. Ha, bo'lgan, keyin Bek vlogs qo'ymadi-ku. Bek vlogs gapiramiz. Okey. Nima deb o'ylaysan, koreyslarda millatchilik bormi? Koreyslar odam ajratadimi? Odam ajratish kuchli. O'zini yurtini qizg'anadi. Kimni taniysan ham TikTokerlarni? Fatizma Zuhra, Aladin, Hurri degani. Kim edi ya? 3 yilcha tutilib gaplashdim. Keyin 4-5-yilda menda kasb bo'lmadi. Aldama. Men ko'rganman. Aldama. Rostdan. Hozir bor, oldin yo'q edi. Topib ber. Chunki Koreyani har bir dramalarida kis bo'ladi. Yaxshi joy emas u. Sensirab gapirishni tayyorlab berishdi. O'zbekistondan kichkina. Kim aytdi? Bo'lajak kuyov qayerlik bo'ladi? O'zbekistonlik yoki Koreyalik? Kelajakda Bek vlogs yoki okey, ha, mana shularni udalib qo'rasin-da. Hey yo, hammaga salom qadrli do'stlar, sizlar bilan har doimgidek Qan vlogs va oldimda o'tirgan koreys qiz kim deb qiziqayotgan bo'lishlari mumkin. Adashasizlar, bu qiz koreys emas, bu qiz g'irt o'zbek. Assalomu alaykum. Leyla Yela Itina Durdona Qurbonova do'stlar. Sultonova. Durdona Sultonova do'stlar. Assalomu alaykum. Okay. Do'stlar, Durdona necha yildan beri Koreyada yashaysan? Почти 8 yil. Почти 8 yildan beri Koreyada yashaydi. Maktabda ham shu yerda o'qigan. Koreys tilini o'zbek tilidan ko'ra yaxshiroq biladi. Hozir bugun Durdona bilan kichik bir suhbat uyushtiramiz, ya'ni savol-javob. Koreyada 8 yildan beri yashab kelayotgan qizdan Koreya haqida o'zining fikrlarini va qolaversa Koreya haqida qiziqarli ma'lumotlar bilib olamiz degan umiddaman. Undan avval esa videoga like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmaysizlar. Qanalimizga let's go. O'zi umuman Koreyaga qanday qilib kelib qolgansiz, shundan boshlaymiz. Onam orqali kelganman, lekin dokumentlarni yaxshi bilmaganman u payt, chunki bilmayman o'sha paytda. U qanaqa viza shunda? Hozirgi kunda F5. Demak, sen adashmasam O'zbekistondan xohlasang bir umr yashashing mumkin, xohlasang Koreyada ham Faqat orada borib kelib yurish kerak. Agar bormasdan yursam, bir 5 yilcha o'shda tursam, отказ bo'ladi. Viza отказ bo'ladi. Viza. Qanchada bir borib kelish kerak? Farqi yo'q. Agar O'zbekistonda bo'lsam, tez kelishim kerak. Bu yoqda bo'lsa, bemalol borsam ham bo'ladi O'zbekistonga. Birinchi Koreyaga kelganingda umuman koreysni bilmagan edim. Qanaqa bo'lgan shu til o'rganish jarayoni? O'zi umuman tilni bilmasdan koreyslar orasida, koreys maktabda o'qish qanaqa bo'ldi? To'g'risini aytsam, o'zim ham sen holatga tushganman, sababi kichkinadan Rossiyada o'qiganman. 2-sinfda уже Rossiyada maktabga borganman. Kichkinaligida odam tez o'rganib ketadi tilni, lekin baribir o'sha o'rganguncha ham nima deydi, qiyinchilik bo'ladi, to'g'rimi? Esimda maktabda darsda o'tirib, hattoki tualetga chiqib ketsam maylimi deb so'rashdan bilmasdim. O'qituvchilar o'tiraverardim dars berguncha. To'g'ri. Senda qanaqa bo'lgan o'sha umuman til o'rganish jarayoni? Kelganimda salom berishni ham bilmasdim. Ustozim birinchi kirib kelgan paytim shunday belimdan o'sha bunday egdirganda, "Salom bu bizda Koreyada" deb. Keyin o'sha payt ruscha ozgina bilardim. 3 ta sinfimizda 3 ta qiz, o'g'il bola bo'lgan. O'shalar ozgina salom berishni o'rgatgan. Undan keyin 3 oydan keyin ular boshqa maktabga, men boshqa maktabga ketganman. Chunki bularda 3-sinfgacha, 1dan 3gacha, 4dan 6gacha, 7dan 9gacha. Отдельный maktab. O'shaning uchun ayrilib ketganmiz. Undan keyin ilojim yo'q. Faqat koreyslar bilan tushunmasam ham yurganman, qo'li bilan ishora qilib ko'rsatib gapirgan. Keyin odam sezar ekan. Qancha vaqt ketgan o'rganib ketishingga? 3 yil. 3 yilda koreysni bemalol gapirib ketgan. Bemalol tutilib gaplashdim. 4-5 yilda o'sha men bilan so'kishib gaplashaverardim. Boshqa chet elliklar ham bo'lganmi maktabda? O'shandan tashqari boshqa chet ellik bo'lganmi maktabda? Bo'lgan-mi? Yugukin. Tushunasizmi? Ha, bo'lgan. Bo'lgan? Ko'p bo'lganmi? Yo'q. Chunki xitoylik bitta bo'lgan, vyetnamlik 3 ta bo'lgan, bitta o'zbekman. Bo'ldi. Tushundim. O'zi koreyslar
qanaqa qaragan boshida kelganingda misol uchun meni misol uchun ajratib qo'yishgan ruslar, ajratib qo'yishgan. Men doim bir o'zim yurardim. Hammada bo'ladi bu. Qanaqa sendan ajratishgan? Ajratishgan. Men boshidan beri kelganimda so'kishdan o'rganganman. Chunki kulib turib so'ksa, mana shunaqa sana desa, desa ketdi-da u. O'shaning uchun so'kinishdan birinchi o'rganganim uchun meni ajratishganda men so'kkanini bilardim, urushardim. O'zini deb o'ylaysan, umuman koreyslarda shu anaqa natsizm bormi o'zbek tilidagi nima deydi? Millatchilik bor-ku. Millatchilik bormi? Chet elliklar qandaydir ajratishadimi deb o'ylaysan, umuman koreyslar. Shimada nima o'zbekchada? Kuchligimi? O'ta qo'pol. Kuchli, shunaqaroq ko'p ajratishadi. To maktabda bo'lgan bo'lsam, kollejimda bo'lgan paytimda ham ajratishgan. Bitirgunimcha. Ya'ni koreyslarda millatchilik bor. Millatchilik bor. Qizg'anchiq ularda, o'zini yurtini qizg'anishadi. Shunday Koreyada o'zbek do'stlaring ham? O'zbek do'stlaring umuman yo'q. Hammasi Instagram orqali, lekin hayotda ko'rishib do'st bo'lmaganman. Men birinchisimi? Yo'q, ikkinchisi. Tushunarli. Hozir Koreyada ham TikTokerlar juda ham ko'payib ketyapti. Yosh, ayniqsa O'zbekistondan o'zimiz yoshlar, masalan, TikTokda ko'pchilik, endi bilmayman qandaydir mashhur bo'lishni boshlayapti, sekin-sekin ko'payib boryapti. Kimlar taniysan o'sha umuman TikTokerlarda Koreyada yashab kelayotgan? O'zbek TikToker. Lil Kuram. Yo'q, Koreyada. Elena. Dan boshqasini tanimayman. Chunki oddiy faqat ko'raman, o'tqizaman. Taniysan-ku, ko'pchilik taniysan-ku. Yo'q, tanimayman. Men TikToker deganda endi просто bashi zvizdalar emas, просто TikTok qiladigan yoshlar, misol uchun qizlar ko'p, misol uchun bolalar ko'p. Yo'q, tanimayman. Chunki faqat videoni ko'raman, o'tib ketaman, qiziqmayman. Ko'p-ku, misol uchun Fatima Zahralar bor. O'zbek Koreyadagi o'zbek qizlardanmi? O'zbeklar. Yo'q, o'zbek qizlar, bolalar, umuman hammasi Koreyadagi o'zbeklar. Okey. Fatima Zuhra. Aytar edim. Xuri degani. Xuri, Xuri. Aladin ko'p efir qilaman-ku. Ibrahim degani bo'ldi, qolganlari yo'q. Tanimayman serios. Keyin o'zing. Men TikTokda emas endi, Instagramda. Ko'pchilik so'ragan, qanday qilib Koreyada model bo'lish mumkin? Agar misol men o'zim qidirmaganman, lekin men ketayotgan yo'limda ko'pi menga kartochka bergan. Mana shunaqa qiziqasanmi deb. Ko'pincha qizga kartochka beradi. Yoki tanishim bor, tortaman seni deyishadi. Tak bilmaysan qanday qilib model bo'lishni. Chunki bo'lib ko'rmaganman, faqat kiyim orqali, ya'ni kiyimga Adidas mana bunaqalar bor-ku. Nike shunaqalar kiyimida qilib ko'rganman. O'zbekistonga borib aktrisa bo'laman deganding. Niyatim edi. Hozir ham shunaqami? Shunaqa niyatim bor. Shunga kelib ikkita savol beraman, shunga kelib chiqib, birinchisi, hozir shunga aktyorlikka biror narsa o'qiysanmi yoki to'garaga qatnashsanmi, shu aktyorlik bo'yicha nima bir narsa o'rganasanmi? Lekin hozir bormayapman. To'garaymi? Hakon. Hakon. Ikkinchisi, nimaga aynan O'zbekistonda, Koreyada emas? O'zbekistonda oson bo'lgani uchunmi? Yo'q. O'zbekistonda olsam qiyinmi bilmayman, qiyin deyshadi menga. O'zbekistonda rosa oson. O'zbekistonda pul bo'lsa bo'ldi. Bilmayman bunisini, chunki borib ko'rmadim hali. Chunki Koreyada qilsam, agar mana hozir ham tortishyapti-yu, chaqirishyapti. Koreyada qilsam, bularda kisi bor kinosida, hammasi kinosida. O'zbekistonda yo'q-ku, musulmonlikka to'g'ri kelmaydi. Shu sabab. Mana shu ham sabab. Keyin hozirga kinolar ko'rgisi kelmaydi odamlar O'zbekistonda. O'shalar qaniydi yaxshi. Keyin borku rejissyorlar olmaysan. Qaniydi yaxshi kino chiqishiga harakat qilib, o'zim ham kirib o'zgarib ketsa degan maqsadda ham borgim keladi.
kinoni sal o'zgartirish uchun. Bo'lajak yil koreys bilan o'zbek bilan. Hali kuyov yo'q. Yo'q, bo'lajak deyapti. Umuman. Kim bilsin, o'zbek bo'ladi, lekin koreys bo'lmaydi. Koreys bo'lmaydi. Bo'lmaydi. O'zbek bo'ladi. O'zimizni o'zbek yigitlardan qo'ymaslik qizlarga. Olqishlar. Xudo xolasa. Xo'p, endi tezkor savol beraman. Ikkita variant bo'ladi. U yoki bu. Ikkalasidan bittasini tanlashing kerak. Faqat tez javob berishga, o'ylab o'tirishga vaqt yo'q. Okay. Tushunding? Okay, boshladik. O'zbekiston yoki Koreya? O'zbek. Blackpink yoki BTS? Blackpink. Seul yoki Busan? Seoul. Instagram yoki TikTok? Insta. Ramyon yoki Rolton? Ramyon. Vlogs yoki Do'stlar, o'ylaymanki ushbu video sizlarga yoqdi. Agar shunga o'xshash videolar ko'proq chiqarishni xohlasanglar, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lasizlar. Durdona ko'rsatib turgandek, Durdonaga ham kattakon rahmat, shunchalik vaqtni ajratib kelgani uchun. O'zi umuman Koreyada bekorchi vaqt topishdi o'zi qiyin, lekin shunga qaramasdan vaqt topib keldi. Thank you so much. 좋아요와 구독자 해주세요. Biz esa sizlar bilan xayrlashamiz do'stlar. Sizlar bilan Han Vlogs va Durdona bo'ldi. Kuningiz xayrli o'tsin. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr do'stlar. Bye. 구독과 좋아요 부탁드립니다. 거미상. Koreyslar ko'rmaydi baribir. 구독과 좋아요. Gudoqcha. Anaqam shoshmayapsanmi? Yo'q. Men biroz ko'rib olaman-da. Jinni Kusanda shuni. Ishondim judayam. Men sen nima qilaman? Men seni oldim. Men Kusanskiy parenya. Pronto, tureba. Murano. Murakami. Murakami. Amei. Munna. Короче, sen ovozingga mikrofon yoqish kerak, menikini bu yoqish kerak, buni mikrofon yoqmoqda. Boshqatdami? Nima boshqatamiz? Uramiz farqi. Men bir marta tezda. Okay. Bravo. Mayli, yaxshi turibdi. So'qotib ketdim-da, chunki. Faqat turgan bo'lsa kiyib turib. Bu vaqtda. Boshlaymiz. Hammaga salom aziz do'stlar, yana bir bor ko'rib turganlardek mikrofonni yozmay qolib desam ishondi Durdona. Ha, men hali bunga hazillashdim. Bu kichik bir prank edi. Qayta olaylik desam rozi bo'ldi. Yaxshi qiz bo'ldi. Tez jahlim chiqmaydi.